Trekker mashinasini xarid qilmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun alohida taklif bor. Trekker o'rniga 20 million arzoniga Jetour X70 7 o'rindiqli, 1,5 turbina, 4 ta porshenli bo'lib, 156 ta ot kuchi. Bunaqasi bo'lmagan, siz uchun 20 million arzoniga topib qo'ydim. Boshlang'ich to'lov qancha deysizmi? Boshlang'ich to'lovga 100 million so'm to'lov qilasiz. Boshlang'ich to'lovingizga ichida bitta propani ham bo'ladi, порог i ham bo'ladi. Bunaqa imkoniyatdan hadeb ham bo'lavermaydi. Foydalanib qolish kerak. Bilasizlar, bu рестайлинг yangilanib chiqqan X70, salonlari ham такой крутой, четкий, panorama tomlari bor va 360 kameralari, orqa ochilish, yopilish bagajlari электронный bo'ladi. Qiziqqanlar bo'lsa, срочно aloqaga chiqinglar. Pastdagi nomerlarga telefon qilsangiz, sizlarga to'liq ma'lumotlarni berishadi. Propani bilan hech qaysi hali avtosalon bunaqa holatda qilib bermagan sizlarga, berolmaydi ham. Manzilimiz Namangan shahar, Yangi bozor, promzonani yo'lida. Hammani avtosalonda kutib qolamiz.